Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana bunaqa барховый xalatimiz. Razmerlari LK, XL va 2XL razmerlari bor. Man LK razmerini kiyganman. Yengi 3/4 рукава, волан qilingan to'rtcha bilan, bo'yinda yoqa qilingan, tagida ham aylanasiga волан qilingan. Pirpirakchasi bor, ikki yoni cho'ntak, oxirigacha замок. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Narxi 650 000 so'm. Bu fasonda ranglari 5 xil rangi bor. Mana бордовый rangi bor, qizil rangi bor, yashil rangi bor, och yashil rangi bor va pudra rangi bor. 5 xil rangda bor. Uyga kelaverasizlar. Telefon nomerimni yozib qoldiraman. Turkiyadan yangi tovarlar olib keldim. Video обзор ini boshladik. Kelinglar, kutaman sizlarni. Dönüp akadı. Sizni o'rtash biza shunday yoqadi. Chidasangiz chidang, yo'qsa yo'q ey. Necha oshiq kunda miyam chaqadi. Necha oshiq kunda miyam chaqadi. O'zindirma qizlar ichinde kurchaqi. Bormi ayting manga voydangi turchaqi. O'zindirma qizlar. Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana бордовый xalatimiz juda ham chiroyli, tizzadan pastga tushadi uzunligi. Razmerlari LK, XL, 2XL razmerlari bor. Narxi 650 000 so'm. Bu fasonimizni yana 5 xil, yana 4 xil rang bor. Bu bilan 5 xil rangda fasonimiz: yashil, qizil, бордовый, pudra rang va och yashil ranglarimiz bor. Kelaverasizlar, uyda savdo qilyapman. Hamma tovarlarimiz Turkiyadan, yangi tovarlar olib keldim. Yangi tovarlar video обзор ini boshladim. Mana yoqasi mana bunaqa tosh qilingan, yoqali qilingan, oxirigacha замок. Yengi mana bunaqa 3/4 рукава, lekin sal uzunroq, burma qilingan, pirpirakcha qilingan, tagi ham xuddi shunday pirpirakchali. Bemalol kelinglar, razmerlaringiz bor. Kutib qolaman, uyda savdo.